yana tilla va javohirdan iborat zeb ziynatni ham ularga bergan bo'lar edik. Zero bularning barchasi faqat dunyo hayoti matohlaridir. Oxirat esa Rabbingiz nazdida taqvodorlar uchundir. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kimki Rahmon zikridan, Qur'on nasihatlaridan ko'r bo'lib olsa, yuz o'girsa, biz unga shaytonni ulfat qilib qo'yganmiz. Bas u unga hamrohdir. وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. Albatta ular shaytonlar ularni ko'rlarni yo'ldan to'ssalar ham to'silganlar o'zlarini hidoyat topuvchilar deb hisoblaydilar. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. Ta qachonki bizning huzurimizga kelgach, o'sha shaytonga qarab, qani endi men bilan sening oramiz sharq bilan g'arbning orasidek uzoq bo'lsa, bas sen naqadar yomon hamroh ekansan der. وَلَنْ يَنْفَعَكُمُ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Zulm qilganingiz sababli bugun, ya'ni qiyomat kuni azobda sherik bo'lishingiz sizlarga sira foyda bermas. أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ أَوْ تَهْدِي الْعُمْيَ وَمَنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Bas ey Muhammad, siz karlarga eshittira olurmisiz yoki ko'rlar va aniq zalolatdagi kimsalarni hidoyat qila olurmisiz? فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ. Bas agar biz sizni ketkazsak, vafot ettirsak ham, albatta biz ulardan oxiratda intiqom oluvchidirmiz. أَوْ نُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ. yoki biz ularga va'da qilgan narsani, ularni azoblashimizni hayotlik chog'ingizdayoq sizga ko'rsataylikmi? Zero biz ularga azob berishga qodirmiz. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. Bas siz o'zingizga vahiy qilingan narsani, Qur'onni mahkam ushlang. Albatta siz to'g'ri yo'ldadirsiz. وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ. Albatta u Qur'on siz uchun ham, qavmingiz, ummatingiz uchun ham sharafdir va yaqinda qiyomatda hammangiz so'ralursiz. وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ. Ey Muhammad, sizdan ilgari yuborgan payg'ambarlarimizdan so'rab boqingchi,
Rahmondan o'zga ibodat qilinadigan ilohlar qilganmikanmiz?